Katta televizorlarda ko'ramiz, xudo xohlasa. Chunki O'zbekiston o'ynaydi-da. To'g'rimi? O'zbekiston bayrog'i ostidagi любой narsaga болельщик biz. Chunki O'zbekiston bayrog'i ostida jinoyat bo'lmaydi. Chunki bu bayroq bizniki, eskitdan o'sha islomda ham, boshqasida ham bayroq og'anamasin degan, bilasizlar-a? Bayroq yiqilmasin. Исторический kinolarda ko'p ko'raman. Orqasi to'la nayza, o'lgan odam bayroqni ushlab, tizzalab, shunda tikka ushlab turgan. Ba'da jang qilayotganlar ko'rib, bayrog'imiz yiqilmabdi deb jangda yutadi. O'shanda kelsa hali odam o'lgan odam bo'ladi. Shuni ushlab qatib qo'ygan bo'ladi. Degani O'zbekiston bayrog'imiz ostida nima bo'lsa, biz болельщик miz, xudo xohlasa. За родину degan gap bor ruschasiga, vatan uchun. Faqat oldiga inshaalloh. O'zi bu bolalar tarixni miqlab qo'ydi. Chempionatga chiqishi o'zi bitta tarix. Endi ag'iga omad bersin deymiz ilohim. Omadlarni bersin. Yuzlari yorug' bo'lsin. Chunki bu jahon chempionati kichkina maydon emas akalar. U katta narsa u. Birinchi chiqishimiz, ilohim, natijalar chiroyli bo'lsin. O'zbekistonimizdan ketgan futbolchi yigitlarimizga Alloh taolo omad bersin, kuch-quvvat bersin, chiroylik o'sha yerdagi holatlar nasib qilsin, yuzlari yorug' bo'lsin, o'sha joylardan xursand bo'lib kelishlarini Alloh o'zi nasib qilsin, ya arhamar rohim.